Salom, do'stlar, do'stlar bilan Gamer Pro bu uchinchi qism. Yeah. Basharinglar yo'qmisan? Yeah, iyi basharam. Basharinglar yo'g'im, men rus bilsanglar adashasizlar. Rus shapkasini kiygan. O'zim men o'zbekman, lekin o'zbek shapkasi yo'q-da. Hozir do'stlar. O'zbek shapkasi bo'lsa o'zbek bo'lib ketasan. Ana shunday qilib. Yugur. Yugur, men hamma narsani ko'rib bilaman. Ko'ra bilaman, eshita bilaman. Sakra bilaman. Qocha bilaman. Yeah. Ko'ryapsizlarmi? O'g'lim chetdan tez yuraman. Ibi, men o'z Xola, xola, yaxshimisiz? Men san olib kelyapsiz. Jahldor xolam ekan. Qora. Semiz bo'lmaydi. Yeah. Bu tikonlik xola. Xola biza yetishing ko'ryapti. Yana xolammi? Buncha xolam ko'p. Mr. Beast xola, yaxshimisiz? Mr. Beast tog'a? Qiyshiq tog'a? Qiyshiq ko'z tog'a? Qiyshiq ko'z tog'a? Sound tog'am. Mola, sola, kola. Shirin kola. Vo, qiyshiq ko'z. Ish payti buncha baqirib aytadi. Nima bu yonyaptimi? Bor suvchika, yon yon. Shunda olov tugaya. Nima tugaydi? Nima bu? Mr. Bean tog'ami? Pichini tog'a! Uchib ketadi. Pichini tog'amni ko'rdim. Pichini tog'amga qara ketdik. Pichini tog'a, pichini siz yeb qo'yay. Pichinadan siz kremizam bor. Mr. Kim bu? Sasigan sariq. Qurtiyam bu. Shirinlik tog'a, yo'qoling yerga. Sizga puding. 3. Ana chirigan oltin tog'a. Men tog'am emas bu. Sassiq. Yalmog'iz kampir. O'zlar kechirasizlar, lekin dadam keldi, men gapirdilar uchun videoni to'xtatdim. Emas farishta. Mr. Beans. Mr. Beans tog'a. Kal tog'ammi? Yana qiyshiq tog'ami? Yana ko'pini ko'rdim. Unaqa pushti bir balosini ko'rdim. Ana har doim kelaveradi. Basharangga oyog'im. Har doimgidek kim mazmunli yozsa, o'sha reklama qilib chiqaraman. Shu videoga mazmun do'stlar, yangi yilgacha o'zi 200 ta bo'lishimiz kerak, lekin 297 ta bo'lib ketdik. Balki 300 ta ham bo'lgandirmiz. Yana bilmam. Pichini tog'a. Basharazga oyog'im. Eshikni bersaydi. Mana savdogar. Savdogar teaming maybe. Shom markazini ham Yeah. Keyin birga sotamiz. Sotalarga kelib qoling. Do'stlar, vaqtimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling. Yep, qizlar tog'a.